Nima ekan bu endi? Bu nima? Ha. O, non ekan-ku, non. Xo'p, demak, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'shni respublikamizdan bemorlar kelgan edi. Amaliyot qilib bergan edik, quloq parda qo'yib bergan edik. Mana shunaqa bizaga siylab baraka topishsin. Qarang, nonni kattaligini qaranglar. Mashalloh. Xo'p. Savol. Qaysi qo'shni respublika shunaqa katta non yopadi? Topsanglar, kommentariyaga o'zinglarni javobinglarni yozib ketinglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Noni juda ham shirin, mazali, chunki biz oldin safar ham iste'mol qilgan edik. Ugalar ham kelib, yana ko'ruvga, oddiy ko'ruvga kelganda ko'rib, demak, xursandliklardan shu bizga nonlarni tashlab, yana mayda chuyda bir setka narsa tashlab ketibdilar. Baraka topishsin. Rahmat. Mana. Nonni qarang kattaligini. Nimada yopish mumkin buni? Ha? Tandirdami yo qozondami? Nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar o'zinglarni xulosanglarni, fikringlarni. Rahmat, sog' bo'linglar.